like a Hellcat. Salom dostlar. Bu galga video roligimizda Kremen kino seriali haqida ma'lumot berib o'tamiz. Rossiya kino ijodkorlari tomonidan 2012-yilda suratga olingan ushbu kino serial Rossiyaning kichik bir shaharchasida politsiya xodimlari tomonidan o'zaro til biriktirib qilinayotgan jinoiy ishlari to'g'risidadir. Aynan mana shu shaharchaga do'stining oldiga mehmon bo'lib kelayotgan Mayor Shamanov bu politsiya xodimlarining qilayotgan jinoiy ishlarining guvohi bo'lib qoladi va shu tarzda ushbu kino lavha jarayoni chegaralashib ketadi. Qisqa vaqt ichida bu kino serial boshqa serial filmlariga qaraganda o'zining yetarlicha muxlislariga hamda ishqibozlariga ega bo'lib olgan filmlardandir. Ushbu kino filmning ssenariy muallifi Mikhail Shulman bo'lib, Vladimir Yepifantsev, Pavel Klimov hamda Anastasiya Vedenskiy bu filmda bosh rollarni ijro etishgan. 1989 va 2000 yillar mobaynida Rossiya kino ijodkorlari tomonidan suratga olingan ushbu kino film haqida barchamiz bilsak kerak albatta. Bu filmda bir-biridan ajralmas to'rtta do'stlarning taqdiri haqida bayon etilgan. Ushbu film suratga olib bo'lingandan so'ng 2002 yil 17-oktyabr sanasida tomoshabinlar e'tiboriga havola qilingan. Brigada teleserialining taqdimot marosimidan so'ng qisqa vaqt o'tgach Rossiya hududi bo'yicha eng qimmatli film hisoblanib, bu kinoserialning har bir seriyasi 180 ming dollardan baholangan. Ushbu kinoserialning ssenariy mualliflari Igor Parublyov hamda Aleksandr Veledinskiy bo'lib, bu kinofilmda bosh rollarni Sergey Bezrukov, Dmitriy Dyujev, Pavel Maykov hamda Vladimir Vdovchenkovlar ijro etishgan. Navbatdagi ma'lumot berib o'tadigan kinoserialimiz Ostri Kozirki, ya'ni o'tkir visorlar filmi haqidadir. 2013 yilda yaratilgan bu kinofilm 1920 yillarda Buyuk Britaniyaning Birmingham shahrida Shelby nomini olgan katta jinoiy guruh to'dasi haqida boradi. Ushbu kinofilmni 2019 yilda 5 fasli tomoshabinlar e'tiboriga havola qilindi va yilning eng yaxshi kinofilmlaridan deb topildi. Bu kinofilmda Killian Murphy, Kellen McCrory, Paul Anderson hamda Sofia Ranze bosh rollarni ijro etishgan. Do'stlar, agar ma'lumotlarimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni hamda klass tugmasini bosib, bizni qo'llab-quvvatlashni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.